26 iyun Cuma günü Guangdong ülkesi Shaoguan şəhərə joylashgan Shuri oyuncuq zavodida Uyg'ur ishchilar bilan Xitoylar orasida qonliq to'qinish voqeasi yuz bergan bo'lib, to'qinishda bir necha odamning o'lganligi va bularning hammasining Uyg'ur ekanligi ilgari surilgan edi. Vaqada hodisaga uchraguvchilarning haqiqiy soni haqida har xil ma'lumotlar mavjud bo'lib, Shaoguan shaharlik hukumatning bu vaqtdagi bayonotiga qaraganda, vaqada yaralanganlar 120 nafar, qazo qilganlar 2 nafar. Yerdalar ichida 89 nafar Uyg'ur bor bo'lib, o'ldirilganlarning hammasi Uyg'ur. Halbuki Xitoycha boshqa torbatlari va Guangdong o'lkasidagi boshqa zavodlarda ishlaydigan Uyg'ur bolalar ta'minlagan uchurlarga qaraganda, o'lguchilar 2 dan ko'p bo'lib, bularning orasida Uyg'ur qizlari bor ekan. O'lgan shu Uyg'ur o'lib deydi, bizda 4 deydi. Zamindan 4 ta oldi qazatimda. Bu 4 ta oldi qiz oldi 3 deydi. Nalik zamindan o'lib ketgan anavasi o'g'il ekan. Torda 3 qiz oldi deb qanzirib qo'yibdi. Zamin bilan buloq suvdan chiqib kimdan bor. Bu vaqtda to'xtalgan Zamin yezisidagi ma'lum bir kent sekretari vaqada o'lguchilar sonini 5-6 nafarga yetidi deb anglaganligini bildirdi. Ay o'lib ketgan edam shu bizniki zamindan 2 olsa, opaldan 2 olsa, shu buloq suvdan biroz o'xshaydi. 5-6 da kadam o'xshaydi. Ammo Opal yezisi va Tashmiliq yezisidagi munosabatli xodimlar o'z yezlaridan bu zavodga ketgan bolalarning omon eson ekanligini, o'lim yetim hodislarining ko'rilmaganligini ilgari surishmoqda. Bugun egilgan dastlabki ma'lumotlarga qaraganda, to'qinishda o'lguchilarning 2 nafari Qashqar Koni shahar noyisi Zamin yezisidan bo'lib, hukumat tarmoqlari va yerlik dehqonlarning bildirishicha, qazo qilguvchilarning jasadi yurtiga yetkazib kelingan va 29 iyun dushanba kuni yerlikka qo'yilgan. Ha, qo'yib oldik. Birisi shu Koni shahar noyisi Zamin 19-niki, birisi 16-niki. Yuqorqisi Zamin yezilik saqchixona xodimining bildirganlari bo'lib, u bu vaqtda davomli to'xtalishni xohlamagan bo'lsa-mu, ammo yerlik dehqonlarning bildirishicha, meyit uzutilganda ma'lum darajada xufiyonalik sodir bo'lgan. Bizning yurtda ikkilim o'lib ketgandi. Ularniki tunigan deb marosim qo'yib, saqtil olishib bilan jiqlari qilganim qo'ymay. Gap qilmaylarning qolgan chiqimlarni hukumat ega deb sizin qo'yib deb keldik. Tanrı şu işkitaldan bir aşktilik ve bir seykeftat guruciya ve pul piçek bir naslını bir teyyagerlik koranlar deptiken. Şuna bilen şu teyyagerlikini körep kıyga akşaydan dekilip koyga akşaydı bizlimi baramı tokanma meveldimi verip namzık verip kepti omduma hoşullah. Biz tünüge öyle yok kemiz. Neç gün yağı baramız dep kıysak man ekilge in ekilginde bilemidi. Tünügün biz bir kesek koyap olaptık ya o cesetnimi. Cenazamızda edemma betmi çıkmaz. Onu hem de zitten adamlar azrak yaman davran sanmaylan hükümet Allah öz bütütaşlam bet davran sanmaylan mehbi koyganda endi bet çoğun kımmatlandı. Ma'lum bo'lishicha, vaqada qazo qilguvchilarning biri Zamin yezisi 16-kentdan bo'lib, ismi Hoshimjon Ahmad. Ota-onasi o'lib ketgan yetim bola ekan. Ula şu 16-dagi Ahmadjon degandan boshida. Tashim degandan ko'ra dadasi yo'q bola ekan. Onasi yo'q, yetmek bola edi. Urusqalı bor, kishi bor. Kent sekretarining bildirishicha, Hoshimjon o'tgan yili va ilgirki qara ishchi o'tkash to'lqindan boshqa sabablarni qo'yib qutulgan bo'lib, u bu navbat Shuri zavodiga yo'lga selingan ekan. 16-da birinchi o'didik Ahmadjon Hoshim degandan bir bola situ Hoshimjon deydigan. O bola şu 15-sta 15-sta aşanga yolsa manga. Biz desapta şu balını çıkıdım çıkış jarayonida bir qatım öyle edemiyor şampancısı tutaklık yol sağınımga. Şeyin anızda o bala yanım bizde uşkaştırma yaşay verilip çıkarıklık 11 kim bağattı bala. Kanda nim oldu ya bala zahmını beyan balınki geçti geldi. Hoshimjon Ahmadni yerlikiga qo'yish va boshqa ishlarga aralashgan 16-kent sekretarining aytganlariga qaraganda, Hoshimjonning o'lib ketish sabablari urug' tuqqanlarga tafsiliy uqtirilmagan bo'lib, navbatda Hoshimjonning oila tavobatlari hukumatdan bu vaqtda tushuntirish berishni talab qilmoqda ekan. Onun zahmisi hazırımda qanday zahma men bu so'rab bakmam hizmet mingin chiroyli qo'sha qo'ydi. O hazırımda biri shu bolaning nima qo'yib ketdi bakadim baka. Nima sabab to'ylab ketdi degan savol qo'yapti. Bugun da'vat qilganda bolani biz
Hükümet ekipte, hükümetin ülkeye gidelim de adet edildi katıldı. Şunu hazır bir adamı sana terbiye asas kılsa biz balına appağa düzek bağırgan da kandan joparını sana toktap tamam hükümet iştiraf edildi da. Vaqaning sodir bo'lish sabablari haqida har xil inkoslar mavjud. Gerçi Xitoy to'rbasida vaqaning Uyg'ur o'g'illarining Xitoy qizlariga cheqilib qo'yishi sababidan kelib chiqqanligi ilgari surilgan bo'lsa-mu, ammo oldingi kuni Xitoy munosabatlik organlari bayonot e'lon qilib, bosqinchilik vaqasining sodir bo'lmaganligini, mazkur o'sak so'zini tarqatgan Ju familiyalik Xitoyni qo'lga olganligini bildirgan edi. Vaqa yuz bergan zavoddagi Uyg'ur ishchilar boshqa joylarga yo'tkilib ketilgan va ularning barliq aloqa kanallari qamal qilingan bo'lg'achqa, ularning navbatdagi ahvoli va vaqaning kelib chiqishidagi haqiqiy sabablar haqida ma'lumot egallash mumkin bo'lmadi. Guangdong o'lkasidagi boshqa shaharlarda ishlayotgan Uyg'ur farzandlarining bildirishicha, vaqa yuz berishdan ilgari ular Shuri o'yinchoq zavodidagi Uyg'ur bolalari bilan oz-to'la aloqa qilgan bo'lsa-mu, vaqa yuz bergandan keyin aloqa butunlay uzilib qolgan. Bu sababi hukmlashma. Asas bu yerda bala telefon qilsam, telefonlar gönce, telefonların jig'vapti demda balalar. Hamma Uyg'urlarni bingan qovib, hozir bevas qaylar. Bu vaqtda o'z anglaganlarini bayon qilgan Zamillik dehqonning bildirishicha, vaqaning kelib chiqishiga Uyg'ur qizlarining boshqa Xitoy ishchilar tomonidan jinsiy parokandachilikka uchrash ahvollari sababchi bo'lgan ekan. Sizden avvalda şu men bayan degandek şu müşahidin çıkan ballarını altıla şirketin adamları ahenzurlarda yaktılmaganda sel boş ketgende kızlar olsa mıda kollarını tutkun silep. Rasmı yalganlar size uftak. Kızlarını ayağına, oğullarını ayağına kılıp ağrıp mıda. Kendin oğullar küreşkini mi koymaydıgan. Kızlar, oğullar kızlarını mıda o yanga bu yanına tartış edigan. Asıl iş bulatın teki, mayanın ballarının köz çıkıp kopmu teki. Enandaki şu arkalık asasta ıhtılap çıkıp boğan zirkeyen deyip anladı hakkında. Yuqorqi dehqonning payonlari faqat u anglagan ushurlar bo'lib, biz bu vaqtda to'liq ma'lumot berish uchun davomli tirishchilik ko'rsatamiz. Hurmatli radio tinglovchilar, yuqorida sizlar Erkin Osiyo radiosi uchun juma tayyorlagan programmani angladinglar. Bu programmani tayyorlashga o'z muxbirimiz Erkin Mukish chiqardi.